Siz haligacha sun'iy intellekt meni ishimni tortib ololmaydi deb o'ylab yuribsizmi? Kechirasiz, sun'iy intellekt odamlarni allaqachon ishdan bo'shatishni boshladi. Yo'q, bu fantastik film emas. AQShda Anduril Labs startapi dunyodagi birinchi AI boshqaradigan do'konni ochdi. Do'kon boshlig'ining ismi Luna. Startap asoschilari Lunaga $100,000 budjet va korporativ kredit karta berishgan. Luna mustaqil ravishda do'konni ijaraga olgan, ichki dizaynni chizgan va nima sotishni o'zi tanlagan. Eng qizig'i, yaqinda Luna dunyo tarixidagi birinchi marotaba haqiqiy insonni bo'shatib yubordi. Chunki ishchi 23 ta smendan 17 tasiga kechikib kelgan. AI odamni ishdan bo'shatdi desangiz, bu fantastika bo'lardi. Bugun esa AI haqiqiy biznesda odamlarni boshqaryapti. Lekin mana shu yerda savol yanada qo'rqinchli bo'ladi. Agar AI bitta do'konni boshqara olsa, nega ertaga 100 ta do'konni boshqara olmaydi? Agar bitta AI menejer 10 ta xodimni boshqara olsa, nega kompaniyaga 10 ta menejer kerak? Agar AI marketingni mijozlar bilan ishlashni, hisob-kitob qilishni va savdoni bajara olsa, nega kompaniyaga 50 ta xodim kerak bo'lsin? Mana shu joyda AI haqidagi suhbat butunlay o'zgaradi. Chunki AI endi savolimga javob ber degan buyruqni kutib turadigan dastur emas. U o'ylaydi, reja tuzadi, qaror qabul qiladi, pul sarflaydi, odam yo'llaydi, odamlarni boshqaradi. Va albatta, Luna hali mukammal emas. U ham xato qiladi. Ba'zan qarorlarni odamlar tekshirishi kerak. Ba'zan oddiy narsalarni ham unutadi. Demak, bugungi AI hali odamni to'liq almashtirgani yo'q. Lekin muammo ham aynan shunda. Chunki biz hozir AIning oxirgi versiyasini ko'rayotganimiz yo'q. Biz boshlanishini ko'ryapmiz. Bugun AI sizning yordamchingiz, ertaga menejeringiz, indinga esa balki sizning xo'jayiningizdir. Shuning uchun kelajak haqidagi eng muhim savol: AI bizni ishimizni tortib oladimi? Emas. AI bilan birga ishlay oladigan odamlar, AI bilan ishlay olmaydigan odamlarni ortda qoldiradimi? Menimcha mana shu savol ancha qo'rqinchli. Xo'p, sizning hozirgi kundagi sun'iy intellekt haqidagi fikringiz qanday? Buni kommentariyalarda yozib qoldiring va kanalga obuna bo'lishni, videoga esa like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha